Assalomu alaykum azizlar. Salomatmisiz? Kecha do'kondan nabiralarga shirinlik olayotib, bir ayolga ko'zim tushdi. Sotuvchi bilan hisob-kitob qilib, to'rtta og'ir xaltani ko'tarib ketdi. Hayron bo'lib turganimni ko'rgan sotuvchi, bu orqa mahalladagi ayol, ro'zg'orini doim o'zi qiladi, pochchani ayaydi, dedi. Rosti hayron bo'ldim. Ha, uyda erkak kishi bo'la turib, ayol kishiga og'ir xaltalarni ko'tartirib yurish yarashadimi? Bugun shu mavzuda gaplashsak, nima deysiz? Voy, buni qanaqa qilib uchradi? Dada! Dada! Dada, suv toshib ketdi. Dada! Dada, suv toshib ketdi, qarab o'ring bu yoqqa. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qayerga keldingizmi? Oshxonada suv toshib ketdi. Suv o'chirilmadi. Nima bo'ldi? Yana toshdimi? Ay xudo. Qaradim, o'chmadi. Bilmadim, oy jumragini bosgandim, o'zi suv otilib chiqib ketdi. Dadang, dadang chaqirmadingmi? Dadamni chaqirdim, eshitmadilar. Ay xudoyim ey. Endi nima qilamiz? Oyi, men atayin qilganim yo'q o'zi. Ey, hozir, hozir to'g'rilaymiz. Katta kranni o'chir qizim, tez bor. Bor. Bo'l tez. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi, buryapman. Oyi, men atayin qilmadim. Hozir. Yo'p bo'lmay qoldim suvi. Voy. Dadasi? Uydamidiz? Ha, uydaman. Uyda bo'lmay qayerda ham bo'lar. Axir bilasan-ku, ishdan bo'shagan. Bilaman. Unda nega kranni tuzatib qo'ymadingiz? Kecha aytgandim-u, kran buzilib qoldi deb kuxnyadagi. Vaqtim bo'lmadi. Telefonda ish qidiryapman. Zilola kranni ochib, hamma joyga suv toshirib yuboribdi. Men kelib ko'rib qoldim. Shuncha baqir-chaqir bo'ldi. Eshitmadingizmi? Eshitdim. Endi o'zing kelding, bu yoq endi o'zing amallaysan dedim-da. Endi bunaqa ishlarni o'zingiz do'ndirib tashlaysiz-ku, xotinjon aka. Oye, xonamdagi lampochka kuyib qopti. Dars qilolmayapman. Dadamga aytdimi yoki tuzatib berasizmi? Qo'y shu dadangni. O'zim tuzatib beraman. Ay, xudoyim ey. Zulxumorxon. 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 Bormisiz, qattasiz? Labbay. Voy, qarovaring. Assalomu alaykum, Lolaxon. Hozir, hozir. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Voy. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanaqasiz? O'zingiz chiqdingizmi? Sal turib mahallani aylanib chiqmoqchi edim. Voy, chuqurmaganingizdan keyin o'zim kela qoldim. Buyurtmamni olib keldingizmi? Ertaga boradigan joyim bor-da, ya. Rostdanmi? Olib kelganman. Hozir olib chiqaman, Lolaxon. Hozir. Voy. Hozir, hozir. Tayyorlab qo'ygandim o'zi. Voy. Mana.
O'zingiz xohlagan rangidan. O'zi tovarlarimni endi aylantiraman deb turgan edim. Bugun ishdan sal kech chiqdim. Yo'l-yo'lakay bozorga kirib, kartoshka, piyoz olib kelgandim. Uyga kelsam, buni qarang, kran yorilib ketibdi. Keyin shu bilan ovora bo'ldim. Shu bilan kech qolib ketdim bugun. Voy, xo'jayingizga aytmabsiz-da, bunaqa ishlarni o'zlari to'g'irlab berardilar. Ayol boshingiz bilan eplomasangiz kerak. Lolaxon, olim akamlar bunaqa mayda-chuvda ishlar bilan shug'ullanmaydilar. Ularga aytmasdan o'zim qilib qo'ya qoldim. Voy, sizchi? Temir xotinsiz, shuni bilasizmi? Sizga qoyil qolish kerak. Men kun bo'yi uyda suvsiz o'tirsam o'tiraman, lekin bunaqa ishlar aslo qo'limdan kelmaydi. Yo'q. Ha. Men bunaqa ishlarni ko'zimni yumib qilib tashlayman. Juda qoyili. Undachi, men buni uyga borib kelib ko'raman, to'g'ri kelgan kimaganligini aytaman, xo'p? Bo'ldi, shunga qarab. Lekinchi, sizni bichimingizni olganman. Sizga ishonaman 100%. Mayli jonim, bo'pti, xo'p. Xo'p, rahmat. Yaxshi, xo'p. Bu nima? Tushunmadim. Senda so'rayapman, nima bu? Kim qildi? Sen bolani tinch yuradigan kuning bormi o'zi? Hech nima qilmadi o'y. Oyjon, ko'chada bir bezor yigit yo'limni to'sdi. Hozir bir zikki qilaman, qarab tur. Oyjon, shunga ham bir zikki qilasizmi? Meni bolamni mana shu kuyga solganing kunini ko'rsataman. Qo'y yubor. Shunga ham bir zikki qilasizmi, oyjon? Ha. O'zim ertaga o'sha bola bilan gaplasha olaman. Nimaga qilmas ekanman, ha? Nimaga qilmas ekanman? Meni bolamni uradiganni qo'lini sindiraman. Oyi, kech bo'ldi. Shu ishni ertaga qiling. Men yotaman. Uxlayim kelyapti. Nima? Gapir, kim qildi? Ketdim. Baribir tegiga yetaman, qarab tur. Juda bo'lmasa, mahalla noziriga aytib qo'yishim kerak. Ertaga u ham guvoh bo'ladi. Seni urganlardan shunaqa qilaman. Qarab tursin, tug'ilganiga pushaymon yedi. Ko'richa, o'sha zo'ravon kim ekan? Alo? Yigitchilikda shunaqasi ham bo'lib turadi. Bu nima deganingiz, dadasi? Bolaning ahvolini ko'rmayapsizmi? Yigitchilikda bo'lib turadi deb gapirishingizni qarang. Nima deyishim kerak? O'g'ling lallayib kaltakayib kelsa men nima qilay? Borib, o'sha urgan bolaning otasi bilan gaplashing. O'qituvchisini ogohlantirib keling. O'g'lingizni sportga bering. Agar bermasangiz, o'zingiz shug'ullantiring. Yo, shuni ham men qilayman. Nima qilsang qilaver. Meni vaqtim yo'q. Ish qidiryapman. Bolang o'g'il bola. Muammosini o'zi hal qilsin. Dada, ular mendan katta bola. Kamiga 3-4 kishi bo'lib urishdi. Bitti chiqqanda o'zim bilardim. Qo'yaver bolam. Bu safar ham o'zim borib hal qilib kelaman. Uzoravonlar bilan qanday gaplashish kerakligini men bilaman. Ana endi o'zingizga keldingiz, xotin aka. Siz bunaqa ishlarni juda do'ndirasiz-da. Sizchi dadasi? Siz nima qilasiz? Men qay biriga ulguray. Ishlasam, ro'zg'or qilsam, kamiga mahalladagilar kiyim kechak buyurtma berishgan. Bu yoqda truba yorilgan, unga ham yugurishim kerak. Lampochka kuygan, uni to'g'irlashim kerak. Sizchi, siz nima qilasiz? Men ham o'ynab o'tirganim yo'q, ish qidiryapman. Hozir bitta ishim o'xshab qolsa, mumaygina pul olamiz. Onlayn ish. Ozgina sabr qiling. Ungacha hadeb
asabimni egavermagan iltimos. Ellar bilan gaplashib ham bo'lmaydi. Bolam, hozir. Hozir yuzingga muz olib chiqaman. Hozir chiqaman, bolam. Dadasi, dadasi, turing soat 8 bo'ldi. Ishga kech qolaman. Soat 5 dan beri agarotda kuymalanib yuribman. Siz bo'lsa uxlab yotishingizni qarang. Agarotni o't bosib ketgan. Turing dadasi qay birini qilishi bilmayapman. Bo'ldi qilgan. Salgina uxlay, kiraga chiqaman. Hammasini shu paytgacha eplab kelgansan. Ozgina dam olay. Dadasi, tura qoling. Kiraga chiqarkansiz, meni ham ishga tashab o'tardingiz. Bo'la qoling, bo'ling. Bo'ling, bo'ling dadasi, tez-tez. O'zi gazga pulim yo'q. Hozir seni ishxonaga tashab o'tsam, yana aylanib yuraman. Mashinam o'chib qoladi. Bor, o'zing avtobusda ketur. Meni sog'in sigirim bugun pulni o'tkazib berarmikan? 1 million dollarni meros qoldirarmish. Shuncha pul olsam, u aytganidek yetim bolalarga 100 ming dollarini o'tkazdiraman. Qolganini o'zimga ishlataman. Men unga yalinganim yo'q. O'zi menga yalinib yozibdi. Yaxshiyam, familiyam Salimov ekan. Uni bobosi bilan bir xil ism familiya. Merosni bugun o'tkazdiraman. Kechga zulhumor kelsa, og'zi lang ochiladi. Bir pachka pul bilan og'ziga uraman. Sal o'zingga qara, ayol bo'l. Turishing erkaklarga o'xshab ketibdi deyman. Yaxshiyam, farzandsiz bepusht ekan. Bo'lmasa million dollarni qaysidir fransiyalik meros olgan bo'lar edi. Endi esa mana menda o'sha merosxo'r. Men nima deydi? Hello, mother. Alo, eshitaman. Alo, assalomu alaykum. Salim va Zulhumormisiz? Ha, men. Siz kimsiz? Men Yangi hayot tumani ichki ishlar bo'limidan Sattorov bo'laman. Salimov o'g'lim, sizning farzandingizmi? Nima? İçki işler bölümü de. Ha, Salimov Arif benim oğlum bo'ladi. Nima bo'ldi bolam, gitinchlikmi? Kecha maktab o'quvchilari bilan janjallashgani sababli o'g'lingizning ustidan shikoyat tushgan. Idoraga kela olasizmi? Hozirmi? Ha. Xo'p, yetib boraman. Bo'pti, kutamiz. Alo dadasi, yaxshimisiz? Kecha kech bo'yicha Ruvidaga chaqirishibdi. Siz ham keling. Men bir o'zim qo'rqaman. Ularga nima deyishni bilmayman. Katta xotin, nimasidan qo'rqasan? Bugun vaqtim yo'q. O'zing borib hal qilib kelaver. Dadasi, ishim bor deyapman. Tushunmayapsizmi? O'g'limiz ustidan ariza tushgan. Aslida kelta yegan bizni bolamiz bo'ladi-ku. Siz ham bormasangiz, men bir o'zim qanday hal qilaman? Sen hamma narsani uddasidan chiqasan. Men seni bilaman, qo'lingdan kelmaydigan ishni o'zi yo'q. Meni zarur ishim bor. Bo'lmasa borardi. Bo'pti.
Yana o'zimga yuklab qo'ydi. Men yolg'iz boshim bilan qaysi biriga yugurishim kerak? Hammasi jonim tegib ketdi. Shahnoz, yaxshiyam seni uchratdim. Bo'lmasa, o'g'lim orqasidan yana qancha yugurib yurardim. Sabr, sizlar o'qishinglarga boraveringlar. Bugundan boshlab janjallashganliklarni ko'rmaydi, tushundinglarmi? Shahnoz opa, tushundik. Uzr. Mayli. Mayli, oy. Bizga ketdik. Mayli, bora qoling. Bo'pti. Ichkaridagi gaplar yodinglardan ko'tarilmasin. Shahnoz, o'rtoq yaxshi ham sen ekansan. Bo'lmasa o'g'lim orqasida yana qancha yugurib yurardim. Arizangni qaytarib olganing uchun rahmat. Agar seni o'g'ling bo'lmaganda, kunini ko'rsatmoqchi edim. Yaxshi o'zing kelibsan. Sen meni shuncha yillik sinfdosh dugonamsan-ku. To'g'risini aytaymi? Bolangni ustida yozib berganimga o'zim ham uyalib ketdim. Shoshibsanmi? Agar vaqting bo'lsa biror joyda o'tiramiz. Yo'q. Ishga borishim kerak. Bexosdan qo'ng'iroq qilib qolishdi. Ishdan javob olmasdan yugurib kelavergandim. Bo'pti bo'lmasam yur tashab qo'yaman. Mayli, yaxshi bo'lardi. Ketdik. Yur oqa. Yur, kuzatib qo'yaman. Rahmat. Qayerda ishlayapsan? Xususiy korxonada hisobchi bo'lib ishlayapman. Ha, keyin bozordan ko'ylaklar olib sotaman. Agar ko'ylak kerak bo'lsa, menga zakaz berishing mumkin. Shunday yetkazib beraman. Zo'r-ku? Zo'r-ku? Ham ishlab, ham savdoni qanaqa uddalaysan? Ha. Hayot, ro'zg'or tashvishlari shu ekanda. Bu yerda bolalar katta bo'lyapti. Ularni kiyim-kechagi, yurish-turishi. Yana erimning mashinasi ham kreditga olingan. Har oy kredit kelib turadi. Seni ering bor. Voy, bu nima deganing? Ha, bor, Xudoga shukr. Menchi mana shu yerda chekiroqda tushib qolaman. Bu yerda? O'rto. Senga yana bir bor rahmat. O'g'limning nomidan uzr so'rayman. Yana xafa bo'lmagin. Arizangni qaytarib olganing uchun alohida rahmat. Mayli, men boray. Biz sinfdosh qizlar bilan-chi tez-tez yig'ilib turamiz. Xolasa ertaga kel. Bir dardlashardik. Maktab davrini eslaymiz. O'shandan beri seni ko'rmadim. Mayli, senda telefon raqamim bor-ku, qo'ng'iroq qilarsan. Bo'ldi, ertaga men senga yig'iladigan manzilimizni lokatsiyasini jo'nataman, xo'p? Ke, maza qilamiz, xo'p? Mayli, ko'rishguncha. Rahmat, o'rto. Bo'pti, yaxshi bor. Bo'pti. Dadasi, bu nima ahvol? Ichib keldingizmi?
Soat nechi bo'lyapti? Na bir qo'ng'iroq qilasiz. Na qo'ng'iroqlarimga javob berasiz. Bu nima qilganingiz? Eshikdan kirmasimdan sovuq bashanani ko'rsatib nimalar deyapsan o'zi? Dadasi, bu nima deganingiz? Ertalabdan beri ruvodema ruvoda yurdim. Nima qilay shu? Doim qiladigan ishing. Xo'p, qiladigan ishim bo'lsa ham, loqal bir marta bo'lsa ham qo'ng'iroq qilib, o'g'limning ishi nima bo'ldi deb so'radingizmi? Men qara. Juda o'zingdan ketib qopsanmi, ha? Menga aql o'rgatyapsan. Bilasanmi? Men yaqinda millioner bo'laman. Sen-chi, ahvolingni ko'r. Na ko'rinishing bor, na ayolli latofating bor. Yana meni tergashingga o'layman, ha? Nimalar deyapsiz, dadasi? Axir men oilamiz uchun, farzandlarimiz uchun yelib yugurib yurgan bo'lsam, bunga ko'rinishimni nima daxli bor? Yelib yugurgan bo'lsang nima? Menga gap qaytarishing shartmi? Seni gap qaytarishing menga umuman yoqmaydi. Menga gap qaytarma, tushundingmi? Sen menga gap qaytarishdan avval borib oynaga qara. Na ayolli jozbang bor, na boshqa narsang bor. Axir men oilamiz, ro'zg'orimiz uchun. Boshingni so'ppan turaverma, barsu aka. Yuqun. Men ketyapman o'qishga. Voy, qizim. Yaxshi borib kel, men ham hozir ketishim kerak. Oyi, ha? Bugun dugonalarim bilan uchrashuv bor deganmidingiz? Ha, bor, shunaqa. Shunaqa ketasizmi? Nima qildi? Har doimgi ko'rinishim o, qizim. Nima, rostdan shu ahvolda bormoqchimisiz? Nima? Endi meni er olarmidi? O'zimga qaramasam ham dugonalarim meni taniydi. Oyi, dugonalarimni oyisi har doim salonga tushib, yangi-yangi kiyimlar olib kiyib yuradi. Siz esa shuncha yildan beri uchrashmagan sinfdoshlaringizni oldiga shunaqa bormoqchimisiz? Nima? Mendan uyalyapsanmi? Yo'q, oyi. Nega sizdan uyalarkanman? Faqat chiroyli bo'lib yurishingizni xohlayman, oyi. Ana sotishga shuncha ko'ylak olib kelgansiz. O'shalardan bittasini kiyib olsangiz bo'ladi-yu. Jonim qizim, meni borimcha qabul qilishni o'rganinglar. Men oilam, bolam, chaqam deb sizlar uchun yelib yugurib yuribman. Agar men o'sha ko'ylaklardan kiyib o'zimga aro bersam, tirikchilikka vaqt yetmaydi-ku. Ro'zg'or nima bo'ladi? Bo'pti, o'zingiz bilasiz. Mayli, yaxshi bor aka. Xo'p. Olganini qara. Men chaqirgandim, kecha zo'lanib ko'rib qolgandim. Shu yerga
keyin biz yig'ishyapmiz deb aytgan. Yaxshimisizlar qizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy, yaxshimisiz. Yaxshimisiz. Tuzumsiz? Yaxshimisiz? Zilg'imor bormisan? Yaxshi, rahmat. Xursand bo'ldim sizlarni ko'rib. Ke, o'tir. Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Zula bilan kecha tasodifan uchrashib qoldik. Keyin o'tirishimizga chaqirdim. Bir didor shirinlik qilaylik dedim-da. Yaxshi qilsan-da, o'rtajon. Ko'rganimizdan xursandman. Men ham xursand bo'ldim sizlarni ko'rib, qizlar. Juda ham yaxshi qilibsan-da. O'zi sinfdoshlar bir ko'rishaylik deb yurgandim. Voy Komila, qaysi birgina vaqti bor deysan? Kimidir eri ruxsat bermaydi. Boshqasini qaynonasi. Kimidir bolasi kelsa. Xullas, kim vaqti bo'lsa o'tiraveramiz. To'ppa to'g'ri aytasan. Bo'pti, nimadir buyurtma qilamiz. Qutilaylik, rosa qorni ochib ketdi. Kim nima yeydi? Mendan uyalyapsanmi? Yo'q, oyi. Nega sizdan uyalar ekanman? Faqat chiroyli bo'lib yurishingizni xohlayman, oyi. Ana sotishga shuncha ko'ylak olib kelgansiz. O'shalardan bittasini kiyib olsangiz bo'ladi-yu. Jonim qizim, meni borimcha qabul qilishni o'rganinglar. Men oilam, bolam, chaqam deb sizlar uchun yelib yugurib yuribman. Agar men o'sha ko'ylaklardan kiyib o'zimga aro bersam, tirikchilikka vaqt yetmaydi-ku. Ro'zg'or nima bo'ladi? Qizlar, maza qilib o'tirdik. Yaxshi yetib olinglar. Ketdinglarmi? Ko'rganimdan. Juda ham xursand bo'ldim. Mana. Mayli, sog' bo'ling, charchamanglar. Yaxshi yetib olinglar. Yaxshi yetib olinglar. Mayli, ko'rishguncha. Bo'pti, xo'p. Ehtiyot bo'linglar. Qara. Yur, o'zim seni tashlab qo'yaman. Voy, rostdanmi? Yaxshi bo'lardi. Qara, bundan keyin har doim o'tirishimizga kelib turasan, xo'pmi? Yo'q deyish yo'q. Chaqirsanglar bo'ldi. Albatta chaqiramiz, ketdik. U ana mashina. Maza qilib o'tirdik. Yaxshi ham chaqiribsan. Anchadan beri bunaqa yayrab o'tirmagandim. Rahmat. Qizlarim rosa o'zgarib ketishibdi. Ha. Hammasi o'ziga ishongan, mustaqil fikr yuritadigan ayollarga aylangan. Avvalgidek maktab davrlari degan u jajji qizaloqlar bor-ku, ular endi yo'q. Ha. Men ham shuni o'yladim. Maktab davrlari boshqacha edi. Men o'sha davrlarni juda ham sog'inaman. Voy, o'sha davrlarda qanaqa yurarding? O'zingga aro berib, did bilan kinib yurarding. Ortingda yalinib, sevgi izhor qilmagan yigit qolmagan. Ha. 10-chi, 11-chi sinflarda rossa o'zimga qarab, yasanib yurishni yaxshi ko'rardim. U paytda ota-onam davrida kiyinib, yasanib yurardim-da. Mana endi yuribmiz. Bola boqishdan boshqa hech narsani o'ylamasdan. Menga qara. So'rayman deb mana yana xafa bo'lasan deb indamayman. Yashashing qanday? Ering bo'lsa nega buncha tashvish qilasan? Voy, Zulxumor. Bu
bo'ldi, tinchlikmi? Zulxumor bo'ldi, o'zingni bu qo'lga olgan. Hozir. Nima qilay, ayt. Erimni boriyam. Yo'g'i ham ko'zga ko'rinmasa. Biror ishda yordam qilmaydi. Qo'rqdi. O'zimni o'zimga xo'rligim keladi. Kamiga kecha ayollik jozibang yo'q. Boshqalarning xotini unday, bunday deb meni haqorat qildi. To'g'ri-da. Sen ham o'zingga qara. Nima bu ahvol? Nima qildingsan? O'zimga qarashga ulgurmayman. Ish, uy, bozor hammasi meni bo'ynimda. Kamiga hovlimizda tomorqa bor. Agarotdagi ekin tikinlarni ham o'zim qilaman. Lampochka qo'ysa ham men yuguraman. Krandan suv oqib ketsa ham men yuguraman. Hamma narsa meni bo'ynimda. Uyda erkak menman. Nima qilishni ham bilmayman. Majburman shunday yashashga. Bo'ldi Zulxum. Uzr. Seni ham mayda chuda gaplarim bilan boshingni og'ritvordim. Yo'q, unaqa emas. Gapirsa yengillashasan. Bilasanmi? Gohida dod deb baqirgim keladi. Noilojman. Sabr qilaman. Erimga esa hammasi bir tiyin. Unga nima bo'ladi, nima qo'yadi qizig'i yo'q. Bir nima desang, uyda janjal bo'ladi. Chunki sen erkakka aylanib qolgansan. Erkak kishi erkak bilan raqobatlashadi. Bir oila bo'lib yashamaydi. Ha? Sen ayolligingni unutib qo'ygansan. O'zgarmasang, shu ketishdi. O'zingni ham, oilangni ham xarob qilasan. Bugundan boshlab ayolligingga qayt. Nima bo'lsa bo'lsin, hamma narsani tashlab qo'y. Ro'zg'or qilinmasa qilinmasin. Bir kun och qolishsin. Mayli. Lampochka almashmasa, qorong'ida o'tirishsin. Qilma. Ayollik vazifalaringni bajarib yur. Bo'ldi. Bir kun ana shu eringning ko'zi ochiladi. Sen qilmasang, o'zi qilishni boshlaydi. Lekin qanday qilib? Axir men bunday yasha olmayman. Uyim millab ishni bitirguncha meni yuragim yorilib ketadi. Agar butun umr erkak bo'lib yashashni istamasang, hozirni o'zida yo'q, o'zingni qo'lga olishing kerak. Uyda erkak kishi bajarish bo'lgan vazifalarni hammasini o'ziga tashlab qo'yish kerak. Hozir. Qizim ekan. Alo. Non. Xo'p. Oboraman qizim. Oboraman. Ana boshlandi. Bular menga ish buyurmasa bo'lmaydi. Xo'p desa. Lekin non obormaysan. Bir kun non yechmasa ham uyinga hech nima tashimaysan. Eringni olib kelishga sharoit qilib ber. Erkak kishi majbur bo'lsa, isham pulam topadi. Oilasini senu mendan yaxshi boqib qo'yadi. Faqat unga muhtojligimizni ko'rsatishimiz kerak. Tushundingmi? Iya. Sen buni
Satış için ama gelmedin. Menga yarashibdimi bu? Ha, sotmoqchi edim. Lekin qarasam o'zimga ham kerak ekan. Sotmaslikka qaror qildim. Kecha ovqat ham qilmabsan. Kelsam nam, non bor, na ovqat. Ha, chunki uyda ro'zg'orlik qolmabdi dadasi. Qozonga solishga hech vaqo yo'q. Shunga ovqat qila olmadim. Oylik tushmadimi? Hali tushmadi, lekin tushsa ham o'zimni xarajatlarim bor. Dadasi, iltimos, bundan keyin oilamizga, ro'zg'orimizga nima kerak bo'lsa o'zingiz qiling. Axir bu sizning vazifangiz-ku. Men charchadim. Oilamizni boshi sizsiz. Sizga ishonaman, dadasi. Nima dedi bu? O'zingiz qiling dedimi? Oy, men qilamanmi? Hech bo'lmasa kartoshka bilan piyoz olib kelgin. Zulxumor. Voy. Qizim. Yaxshimisan? Xormi? Yaxshi, rahmat. Oyi. Kundan kunga chiroyli bo'lib ketyapsan. Ha, endi sen aytgandan keyin shunaqa chiroyli ona bo'lyapman. Yaxshi. Yarashibdi. Oyi, uyda go'sht qolmabdi. Faqat kartoshka bor ekan, archib tayyor qilib turdim. Ha, bilaman. Dadang bilan akang kelguncha kartoshkani qovurib qo'yamiz. Ha. Ungacha sen meni sochimni bo'yab qo'y, boshqacha rang qilib ko'raychi. Qolmaylar. Dadasi, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yana kartoshka qo'riyapsizlarmi? Onasi. Har kun kartoshka yeyib, ichlarim ham shilinib ketdi. Shu boshqa ovqat qilinglar. Bilamiz. Lekin uyda na go'sht, na boshqa mahsulotlar qolgan. Shuning uchun borini qilyapmiz. Uyda faqat kartoshka bilan yog' bor. Shuni qovuramiz. Meni ishlamayotganligimni bilasan. Shu ro'zg'orga bu narsa olib kelib tursa ham bo'ladi-ku. Dadasi, ro'zg'or qilish sizning vazifangiz-ku. Olib kelib bersangiz qilamiz. Bo'lmasa non choy ichib o'tiraveramiz. Bu nima degan? Yaqinda millioner bo'laman. Katta pul tushadi degandingiz. Nima? Ishingiz o'xshamadimi? Bo'lmadi u ish. Birov Telegramdan sizga 1 million dollar meros qoldiraman degandi. Men unga ishonibman. Keyin pulni hisobimga tushirish uchun notarius hujjatlariga pul to'lashim kerak ekan. Sanjar o'rtog'imdan so'ragandim. O'rtoq, qo'y, ular mashinik dedi. Shu bilan pul ham yo'q. Tekin pishloq faqat qopqonda bo'ladi. Sizni qarang-ku. O'sha soxta Telegram akkauntlarga ishonib o'tiribsizmi? Birov pul beraman desa, qaysi laqma ishonadi? Senga bahona bo'lsa bo'ldi, Ertaga bozorlik qilib tur. Agar je bo'lmasa men taksislik qilib bo'lsa ham pul topaman. Iltimos. Uzr dadasi. Ilojim yo'q. Bu onang bor-ku. Juda ham o'zgarib qolgan, bilyapsanmi? Kartoshka qovuraveraymi, dada? Bilganingni qil. Voy Zula, ko'rinishing buncha zo'r. Yaxshimi? Zo'r. Yaxshi ham gapmi, a'lo.
bo'larkan u ayollarga o'xshab pardoz andoz qilib yursa? Uyaltirmasang-chi. Ish qilib bu yurishim menga qimmatga tushmasa bo'ldi. Chunki erim umuman ro'zg'or qilmay qo'ydi. Bolalarim quruq kartoshka bilan non yeb o'tiribdi. Sabr qilasan. Chidaysan. Shunday qilib oilada har bitta odam o'z vazifasini bajarishni o'rganadi. Bilmasam o'rta. Erimdan biror sado chiqarmikin? O'zgararmikin? O'zgaradi. Mana meni yaram. Boshida meni qo'limga qarab o'tirardi. Hozir esa chetdagi tovarlarimni o'zlar tashib beradilar. Hamma og'ir ishlarni o'z zimmalariga olganlar. Biz o'zimiz ishlab, erlarimizni boqimanda qilmasdan ularga oila mas'uliyatini o'rgatishimiz kerak. Shunaqa, Duganajon. Azgina sabr qilsang, hammasi o'tib ketadi. Zilola. Orif. Qizim. Dadam. Qizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum dada. Yaxshimisan o'g'lim? Mana bularni ochi. Oila qani? Oyam. Onasi? Assalomu alaykum dadasi. Assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Xullas bugun o'zim sizlarga bir qo'l bola qilib osh qilib beraman. Masalliqlarni olib kel. Xo'pmi? Voy. Nada? Ishga kirdingizmi? Ha, ishga kirdim. 2-chi hafta saroyga o'zim ishimga qaytarishdi. Qani, ko'rchi? Voy. Oyi, siz yaxshi ko'rgan shirinlikni olib ketdi dadam. Qani? Yaxshi ko'rdim. Mana yaxshi ko'rmaymi? Ha, aytgandek. Pomidor, bulg'orlar olib keldim. Bir ikra qilib berasiz, xo'pmi? Bo'lmasam, mashinada turibdi. Olib kirsanglar. Qani, boringlar. Dadasi, men og'ir ko'tara olmayman. Yo. Oho. G'ishlar tashigan ayol shu gapni gapiryaptimi? Xo'p, bo'pti. Bo'lmasam narsalarni sizlar joylab, sabzilarni artib turinglar. Xo'pmi? Biz polvon bilan o'zimiz tashib yashaymiz. Qani, yuring-chi. Ko'tara olasizmi ish qilib? Bilmasam. Qani, tezroq bo'linglar. Keyin oshni boshlaymiz. Qani, yuring-chi o'g'lim. Xo'p, bosmi? Yo'q, yo'q, kamgina. Qizim, sen sabzilarni artib tur. Xo'p. Men hozir kiyimlarimni almashtirib chiqaman. Xo'p.
Ana qachon bishadi? Qoronchbek bu hanga qolmadi-yu. Hozir, hozir. Ye. Svet o'chdimi? Svet o'chmadi, televizor yoqdi-ku. Lampochka kuydi. Nima bo'ldi? Onasi. Lampochka kuyibdi. Shuni almashtirib yuborgin o'zing. Men ovqatga qaray, xo'p? Menmi? Ha? Uyalmaysizmi dadasi? Nimadan uyalaman? Bo'pti, o'zim qilaman. Faqat sen lampochka topib ber, bor. Xo'p. Qizim, siz bo'lmasam salatlarni qiling, xo'pmi? Xo'p. Sen o'g'lim bor, narvonni olib kel. Endi oyingiz shunaqa qo'rqoq bo'lib qolganlar. Bor. Qani qizim bo'ling. Bor, lampochka olib kel, boring. Xo'p. Qaysi biri kuydi ekan endi? Zulxumor? Qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahnoz, yaxshimisiz? Zulxumor, o'zingmisan? Qizlijon, qalaysizlar? Yaxshimisiz, Zulxumor? Keldim. 3 oyda shunaqa o'zgarib ketish mumkinmi? Voy, bo'lar ekan-ku. Ochilib ketibsan. Safimizni eng go'zal bo'lib qopsam. Aytishadi-yu, ayol kishida xunugi bo'lmaydi deb. Faqat o'ziga qaramagani bo'ladi. Mana isboti. To'g'ri. Zola. O'zicha ayol kishi har doim o'zini sevib yurish kerak. To'g'ri? To'g'ri. Sevish, sevmaslikni bilmadim-u. Ammo oilada har kim o'z vazifasini bajarish kerakligini tushunib yetdim. Buning uchun Shahnozga rahmat. Hop, psixolog bo'lib ketibsanmi, Shahnoz? Shunaqaga o'xshaydi. Psixolog bo'lish shart emas. Shunchaki u ayol ekanligini anglab yetdi xolos. Ha. Qoyil. Uyda erkak kishi bo'lsa-yu, yumushlarni hammasini ayol bajarsa. Uyat. Uyat deyman bunday erkaklarga. Axir ayol ojiza bo'lsa, uni vazifasi
farzandlarga chiroyli tarbiya berib, qo'rg'oningizni asrab avaylash, ro'zg'or qilish, uydagi og'ir yumushlarni bajarish, oila ta'minoti. Unutmang, har doim sizni vazifangiz bo'ladi, aziz erkaklar. Buni zinhor bazinhor unutmang. Oilada hamma o'z vazifasini bajarsa, hammasi risoladagidek bo'ladi. Ana shunda ayol kishi ayolligini unutib qo'ymaydi. Omon bo'ling, azizlar.